Assalomu alaykum. Men shu Chimyon chashmasida davolanishga Toshkent shaharidan har yili kelaman. Butun dunyoda ikkita mamlakatda bo'lgan, O'rta Osiyoda yagona bo'lgan serovodorodli suv mana shu dam olish maskanida, sanatoriyada mavjud. Bu Chimyon chashmasi sanatoriyasi bo'ladi. Ichkarida sharoitlarni bitta ko'ring, dam olishli. Ota-onangizni olib keling, yaqinlaringizni olib keling, o'zingiz dam olgani keling. To'g'rimi ustoz? Yana bitta narsa, yer osti boyligimiz keladi bular. O'z ko'z bilan ko'ring. Qadrdonlar, sizlar o'z sog'liklaringga vaqt ajratmasalaring, albatta tabiblarimiz sizlar uchun ozgina vaqt ajratishadi. Chimyon chashma sanatoriyasida 5 kundan 10 kungacha maza qilib komfort xonalarda dam olishingiz mumkin ekan. Xonalari 1 kishilik hamda 5 kishilikka mo'ljallangan xonalari bor ekan. Sharoitlari juda ham zo'r, pokizaligi esa gap. Tashqari tomonda zelyoniy zonasi e'tiborni jalb qiladi. Bu joyda 5-6 xil shifobaxsh vannalar qabul qilishingiz mumkin ekan. Sog'lig'ingiz uchun juda ham foydali. Sahrli diabet, qon bosimi borlar, davleniyasi borlar, juda ko'p Bu kelishim 5-kelishim. Bu asalli bochka shamollashga qarshi kiraman. Juda ham anaqasi, foydasi juda ham zo'r. Chimyon chashmasida ishchilari, hammasini muomalalari zo'r, o'zini shart-sharoitlari zo'r. Hammasi yoqqani uchun shu Toshkent shaharidan men shu yerga davolanishga har yili kelaman. Rahmat hammaligisiga, minnatdorman davolanganimdan. Butun O'rta Osiyoda yagona bo'lgan 6 yutli vannani opamiz tushuntirib beradilar. Hozir biz Chimyondamiz. Assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Bizda Chimyon chashma sanatoriyamizda O'rta Osiyoda bitta bo'lgan 6 gugurtli vannamiz, ya'niki 6 gugurtli suvimiz bor. Bu suvimiz tabiiy yer ostidan chiqadi. Buni 50 yillik oddiy issiq suv bilan 6 gugurtli suvni 50 yillikni qo'shib tayyorlab beramiz. Nimalarga foydasi bor? Bu 6 gugurtli suvimiz asosan bo'g'im kasalliklariga, tizza bo'g'imlarga, suyak yemirilishlarga, ya'niki Coviddan keyingi avj olib ketgan ko'ksa artroz kasalliklarimizga, ilik qurishida, suyak yemirilishida, teri kasalliklarida, eng asosiysi kuygandan keyingi qoladigan dog'larda, psoriazda, ortiqcha vaznni yo'qotishda. Chimyon chashma sanatoriyasining sharoitlari bizga juda ham ma'qul bo'ldi. Pokizaligi, sharoitlari, barcha xizmatlari bizga juda ham ma'qul keldi. Sanatoriyada oilaviy kelishga ham sharoitlari bor ekan. Do'stlar bilan, qarindoshlar bilan yig'ilib keladigan joy ekan. Manzaraga bitta e'tibor bering. Tashqarini ko'rinishini qarang, havosini aytmaysizmi, juda ham toza, maza qilasiz. Hammom, tuvalet sharoitlari ham bizga juda ham yoqdi. Hurmatli kuzatuvchilar, O'zbekistonda turib, kelmagan bo'lsangiz, juda katta xato qilasiz. Qirg'izistondan O'shdan kelib davolanib ketishyapti. Sizlarni ham kutib qolamiz. Biz atay keldik. Kelinglar kutamiz. O'zbekcha tarjimasi juda ham zo'r dedilar. Sal-sal tushundim.